iPhone telefoningizni o'g'irlab ketdimi? Oh, yomon bo'ldi-yu. Lekin qizni oldida past ketib qo'ymaslik kerak. Hech qisi yo'q. Hech qayerda achinmayapti mabodo. Yo, nima achiydi? Bitta telefon ekan-ku. Yamonam успокоительный odam ekansiz, gap yo'q. Xarakterim shunaqa, успокойный man. Ketdik. iPhone baribir iPhone zo'rda, dizaynni qarang. iPhone telefoningiz sizga tushib ketdimi? Yo'q. Siz achyaptimi? Yo, nima achiydi? Bitta matoh-ku. Yomon высоковольтный odam ekansiz, Nima degani u? Ichi keng odam bo'ladi-ku, tafakkur qiladi-ku. Ha, mana высоковольтman. Dadam ham высоковольтный da. Zo'rmikan? Cheflamchalari zo'rda. Buni 3 xil ta'mi bor. Indekaligi bor, ot go'shtidan bor, sirligi.